Sorumluya cevap verin. Kaç, kaç, kaç. Sorumluya cevap verin. Yok, teme, teme. Yok, yok, teme, teme. Kaçın, kaçın. Yapırmadınız mı? Yok, yapırmadım. Yapırmadınız mı? Az kursatayım mı? Ha, kursat. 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 Yok, asab bizim biz kakit vardım. Zekat yok. Ha, zekat, zekat. Allah'ın üyde oturupuz, Beytullah'ta oturupuz, doğru mu? Bana şu ahlaksızlığını kayısı bizi biraderlerimiz kıldı. Teme, Temele, Fazıl, Fazıl kayıt, kayıt orkanıya, kel oturmanıya, sorunu ver. İlla Hazreti Ali'ni katıl kıyan hurkus, kıyan şu işini. Hurkus bu. Bunge uzun bir küçüm yetedi, mansız urup koymayılar. En katta muammo bu, ya'ni qadirdonlik, yor do'st birodarlik rishtalari turish kerak. Imkon qadar. Lekin haddidan oshsa, ulamolarni haqorat qilsa, tuhmat qilsa, montaj qilib bir musulmonning shaniga shunaqa narsa qiladigan bo'lsa, qo'shilib bo'lmaydi. Unga salom alaykumni uzish kerak bo'ladi. Nimaga? Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan alohida hadis bor, bismillah. Man awa muhdisan deb boshlanadi. Muhdisga, ahli bid'atga joy bergan odam bir qancha tariqalari bor. Mandanmas deganlar, Allohning la'nati bo'ladi deganlar, boshqa ma'noda bir qancha rivoyatlar bor. O'shalarni hisobiga olib ahli bid'atiga sherik bo'lmaysiz. Qo'shilmaysiz. Tavsiya qilasiz, nasihat qilasiz, Allohdan qo'rq deysiz. Qabul qilsa boshqa rishtalar qolaveradi. Masalan, qarindosh. Ahli bid'atiga qo'shilmaysiz-u, qarindoshlik rishtasi qolaveradi. Ahli bid'ati kufrga ketmagan bo'lsa, musulmonchiligi qoladi. Salom bersa ariga olasiz, muammo yo'q. Lekin ahli bid'atga bid'atiga qo'shilmaymiz. Uni bid'atiga sherik bo'lmaymiz. Tirjayib qaramaymiz bid'atini ustida. Tashasa tashashamiz oxirigacha. Hech qachon ta'viz bermaymiz, hech qachon. Chunki biz omonatimiz bu dunyoni. Men kafolat berib aytaman, ahli sunna hech qachon mag'lub bo'lmaydi. Ahli sunnani eng katta suhbatda boshida aytdik. Eng katta yutug'i qo'ldan kelgancha sulh qilish. Birinchi boshlamaslik. Lekin unga haddan oshsa, boshlasa, tajovuz qilsa javobni beradi. Oxiri javob beradi, boshqa iloji yo'q. Sizlar hech ko'rdinglarmi ahli sunna tarafdori bo'lgan odamlarni birinchi bo'lib tashlanganini? Odamlar bizni muomalalarimizni kesib olib, haqorat qildi, so'kdi, montaj qildi deb tarqatadi-da. Sorumluya cevap verin. Kaç, kaç, kaç. Sorumluya cevap verin. Kim? Teme, teme. Teme, teme. Teme. Teme, teme. Teme, teme, teme. Teme, teme. Yola kim? Teme, teme birader. Teme. Sorumluya cevap verin. Kelin. Bolla temeyle. Yo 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 teme. Birodarlar. Şivetseden geliyor. Şivetseden geliyor. Muhuddin Ağam selam ettiler. Muhuddin Ağam dedi. Cevap veremez. Allah'ın
Gapiraveras, to'g'rimi? Yo'q, temas, yo'q, qoching, qoching. Gapirmaysizmi? Yo'q, gapirmadim. Gapirmadingizmi? Hozir ko'rsating menga. Ha, ko'rsat. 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 Kema, Kemala, Fozil, Fozil qayt, qayt orqangga, kel o'tir menga, savolingni ber. Yo, asab buzmaymiz, qayt ketvordim. Qiziq. Bolalar temanglar. Bolalar temanglar, lekin temanglar. Qo'linglarni axlat qilinglar. Mayli temanglar, birodarlar. To'g'ri savol bersin. Bo'ladi-yu. Provokatsiya qilyapti, men savoldan qochayotganim yo'q. Qachondir bemorroq ko'rsak bo'ladimi? Qilib ko'ramiz. Qani ko'ramiz. Birinchi kunim qo'rqinchli bo'ldi. Yo'q, yo'q, lekin bitta savolim bor edi, bersam bo'ladimi? Men hozir bersam tez javob bera olasizmi? Yo, temanglar. Tema, tema, tema. Temanglar unga, temanglar axlat. Qanday o'tirsiz? O'tiringlar. O'tir, zakazga qotdim. Ha, zakaz, zakaz. Bolalar temanglar, o'tiringlar, men sizlarga umumiy xulosani gapirib qo'yay. Bu bola ma'lum, hamma biladi. Bu bolani qilayotgan ishini birorta ahli ilm tasdiqlab qo'ygani yo'q. Shariat bo'yicha qilayotgani yo'q. Hozir suhbat bo'lyapti, kelib buzyapti. Ko'rib turibsizlar. Bu bilan xohlagan joyda, xohlagan mavzuda gaplasha olamiz. Sizlar e'tibor bermanglar. Hozir bular bizga haqorat qilmaguncha, bizni tuhmatda ayblamaguncha biz javob bermaganmiz hech qachon. Buni hamma biladi. Bular kim bizga? Hayotimizda kim? Hech kim emas. Hayoti parokanda bo'lganligini alamini bizdan olmoqchi. Allohning uyida o'tiribmiz, Baytullohda o'tiribmiz, to'g'rimi? Mana shu axloqsizlikni qaysi bizni birodarlarimiz qildi? Tarixda ham shu ishni hech kim qilmagan. Illo Hazrat Ali'ni qatl qilgan Xurquz qilgan shu ishni. Xurquz bu. Bunga o'zimni kuchim yetadi, men siz urib qo'ymanglar. Bular vaziyatni ko'rib turibdi. Xalqni, ummatni ichidagi muhabbatni ko'ra olmayapti, hasad qilyapti, e'tibor bermanglar. Maqsadli buyurtma bilan kelgan odamlar, uni javobi bor, har narsaning o'rni bor. Allohning baytida hozir qanday qilib urasiz buni? Urib yurmanglar, birortanglar kerak emas. Bular mana shu vazifalik odamlar. Qorin solib olib yuribdi atrofida. Ozgina semirsin, o'zi javobi bo'ladi. Lekin mana shu gapni ham javobini aytaylik. Birorta odamni valati zino demayman men. Isbotlagan odamga kelsin javobini beraman. Lekin meni valati zino desa, aytaman bu gaping tuhmat deyman. Yana aytsa, shu tuhmatingga yarasha demak sen valati zinosan deyman. Chunki sen tuhmat qilyapsan menga. Shu tuhmatingga yarasha shunaqasan deyman. Buni xohlagan joyda isbotlab beramiz. Agar shu tuhmating ya'ni joiz bo'lsa, sen shunaqasan deymiz. Bu shariatda bor. Buni dalilini keltirganmiz. Najm surasida Alloh taolo alakumuz zakaru va lahul unsa degan. Sizlarga erkaklar u Allohga ayolmi degan. Ularni uslubi bilan javob bergan. Ko'ryapsiz, ilmiy suhbatga nima qilyapti? Qanday javob berish kerak bunga? O'tursin mana, kelsin, hozir kelsin, mana hech qanaqa gap yo'q. Hozir kim bilan kelishib olib savol beringlar, falon savolni bermanglar dedik. Bunaqa gap bo'lmadimi? Ba'zilaringizni endi ko'rishib turibman men, masalan, meni ko'rgandirsiz, men ko'rganim yo'q sizlarni. To'g'rimi? Bu suhbatdan qo'rqmasdan turib ochiq-oydin suhbatlashyapmizmi? Kelib o'tirib madaniy savol bersa javobini oladimi yo'qmi hozir? Oladi. Xohlagan joyda oladi. Biz xohlagan joyda javob berganmiz. Bu menga telefon qilganda kelgin deganmiz. Yahudiylarni olib boraman degan. Olib kelaver deganmiz. Turibdi suhbatimiz. Bular kela olmaydi. Bular doim shunaqangi provokatsiya qiladi. Kutib tursin, hali javobi bor. E'tibor bermanglar. Samasut yo'q birodarlar bizda. Hech kim bunaqa narsalar bilan qo'lini kirlatmasin. Ularning o'zining javobi bor. Ya'ni
qilayotgan yomonligi o'ziga kifoya qiladi birodar. Inshaalloh uni javobini. Yo, kerak emas. Topshirmay kerak emas. Yo, yo. Adashgan do'stlarimizdan shu uzoqlashinglar do'stlar. Yo, uzoqlashmas. Ya'ni o'sha adashgan mavzusini o'ziga qo'shilmaysiz. Qolgan rishtalar bor-ku, musulmonchilik bordir, qarindoshchilik bor, sinfdoshchilik bor, haqlar bor. U haqlar qolish kerak. Lekin siz o'sha haqlarga tajovuz qilsa, o'shalar kesiladi. Alloh yo'lida do'stimizdan yaxshi ko'ramiz endi. Namoz o'qish uslublarida ham so'raganimizda, qaysi mazhabda san deb savol berganimizda, 3-4 marta Ahli va Sunna jamoadamiz, Ahli Sunna keyinchalik qayta-qayta shu savol berganimizdagi aniqroq joniga tegganimizda hanbalidan o'tdi. U joizmi shu hanbalida yurish? Aslida u o'sha g'urur. Hanbali mazhabining usullari kerak. Mazhabda birodarlar Hanafi mazhabini usuli bizga eng muloyim usul. Nimaga? Atrofda ustozlar Hanafi, kitoblarimiz Hanafi, darslarimiz Hanafi, atrofimiz Hanafi. Savolingizga javob bor. Sizga hozir Hanbaliman deyapti-da, Hanbali mazhabiga ko'ra, masalan, soddaroq qilib siz tushunadigan tilda aytay. O'zbekistonda yashayapti-da, Qirg'iziston qonunlariga amal qilaman deyapti. Joizmi? Bo'lmaydi-ku. Lekin Qirg'iziston qonunlarini tanqid qila olmaymiz. Qirg'iziston qonunlari Qirg'izistonga joriy. To'g'rimi? Qirg'izistonda yurgan birodarlarimiz qo'lga tushib qolsa, men O'zbekistonning qonuniga amal qilaman desa, joizmi? Joiz emas. Shunaqa ma'nodagi gap. Hanbaliman desa, qoyil qilib qo'ysa, o'zi amal qilsa qilaversin. Lekin atrofdagi odamlarga bunaqa g'ururli gapni gapirmasin. G'urur bu, ya'ni o'zini o'zi aldashlik. Hanbali mazhabida ham emas u. Uni maqsadi haliga aytganimiz, ominni maxfiy aytiladigan joyda jahri aytib, jahri aytiladigan jamoatlarni ichida maxfiy aytish kerak deb janjal qilish. Usul bunaqa. Xolif to'rof, arablarda shunaqa qoida bor. Tanilmoqchimisan? Ha, ixtilof qil odamlarga deydi. Hozir qilgan ishi insoniylikmi? Buni bilib qo'yaveringlar, kimlar bizga muxolif? Mana shunaqa odamlar. Lekin aytib qo'yay. Yo yo bo'lmaydi. Yo yo. Yo yo. Birodarlar aytayapman, samosud yo'q. Men sizlarga bir Allohning hikmatini aytmoqchiman. Alloh taolo buni bekorga kirgizdirdirmadi. Shu joyda shu suhbatning ichida shunaqangi sharafsizlikni undan sodir qildirtirmadi. Illo bizga muxoliflar shular, hech qachon haqni tan olmaydi bular. Mana shu bolani qilayotgan ishini bir odam kelib aytdi unga. Seni qilayotgan ishingda sen so'ragan, bilgan, hurmat qilgan, xoh o'sha o Turkiyada yurgan bo'lsin, xoh u boshqa joyda yurgan bo'lsin, shu qilayotgan ishingni shariat bo'yicha to'g'ri noto'g'riligini so'raganmisan desa yo'q deyapti. Men o'zim qilaveraman, davom et, qilaver. Hozir qilayotgan sharafsizligi ham shu. Bu masjid, bu joy juda qadimiy joy birodarlar. Bu qanaqa odamlarni ko'rmagan joy. Qanaqa ittifoqlar u, qanaqa ixtiloflar bo'lib ketmagan bu joylarda. Yoshi yoshlarimiz bilmaydi, yoshi keksalar juda yaxshi biladi. Oxiri biz zarar ko'rdik. Voy birodarlar, biz zarar ko'rdik. Bunga endi aldanmaymiz. Endi bizni ko'zimiz ochilgan. Endi bunaqangi teshiklarga qayta qo'l tiqmaymiz endi. E'tibor bermang. Bularni oldida mana shu sharaf bularni alamdan o'ldiryapti. Hozir ummatni bunaqangi muqobil bo'lib turishi kecha suxlamaydi bu. Tamom bo'ldi bu. Buni ichidagi hasad dunyoni o'zida yetadi bunga. Bunga hozir ursangiz maza qiladi. Oh, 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 kutgan orzuim bo'ldi deydi. Urmang buni. Xo'p deng, chiqarib qo'yin joyiga, ishini qilsin. Bu ko'rsin holatni, vaziyatni. Unga o'ziga yarasha javob bergan bo'lamiz. Shom bo'ldi birodarlar. Shomni o'qiymiz, keyin inshaalloh xayrlashamiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Parvardigoro suhbatlarimizni dunyo oxiratda manfaatli qilgin, foydamizga hujjat qilgin, ikki dunyo saodatiga erishadigan amallarga muvaffaq qilgin, haq yo'lda qadamlarimizni sobit qilgin, o'tgan ahli sunna val jamoa tariqatining ulamolarini yo'lidan davom etishligimizda o'zing ko'makchimiz bo'lgin, barcha ulamolarimizni rahmatinga olgin, tiriklariga kuch-quvvat bergin, dunyodan iymon saodati bilan o'tib, qiyomatda jamolinga musharraf bo'lishimizni nasib qilgin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.